İstanbul'da qancha joyda qidirganmiz biza. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Oradan çocuk masajı bulamadığımız için buraya geldik. Memnunuz. Masajdan önce hiç de oturmuyordu. Şimdi ayağından tuttuk, tamam, oturuyor kendisi. Hareketleri de hızlandı. Uykuları da güzel. İşleri de gayet güzel geliyor. Değil mi aşkım? Masajda mamnunmiz. Gidromasajdan вообще juda zo'r natijalari. Oyog'idan ushlasak, tamam. Turyapti o'zi. Haqiqiy по-мужскому massaj oladi bu hozir. Mana suvlari tayyor, bu ham tayyor, biz ham tayyor. Ketdikmi? İstanbulda qancha joyda qidirganmiz biza детский massaj. Именно massaj olish uchun Instagramdan ko'rib keldik. Ham ta'til, ham ishimiz bityapti. Mamnunmiz, xudo xohlasa. Chiroyli natijalar bilan qaytamiz. Turkiyadagi singillarim, tanishlarim ham kelmoqchi, xudo xohlasa. O'zbekistonga kelishganda.